Assalomu alaykum qadrli tinglovchilar. Videomiz boshlanishidan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Bu siz uchun 5 soniya vaqt olishi mumkin. Lekin bu bizga kanalni rivojlantirish uchun katta imkoniyatdir. Hurmat bilan Saidulloh status kanal egasi. Marhamat, tomosha qiling. Kichik bir bola dengiz bo'yida ko'zlarini bir nuqtaga tikib o'tirardi. Bir soatdan beri o'tirgan bu bolaning holi yaqin joyda o'tirgan bir qariyani e'tiborini tortdi. Qariya bolaning yoniga borib, "Ha o'g'lim, hormang, bugun dengiz juda chiroylimi, ha?" dedi. Bola qariyaga qaramasdan, "Lekin bugun shamol bor. Kaptogim dengizga tushib ketib, shamol bilan ancha uzoqqa ketib qoldi. Agar yosh bo'lganimda suzib borib kaptogingni olib berardim", dedi qariya. Bola javob bermadi. Ko'z oldidan uzoqlashib ketayotgan kaptogiga qarab o'tirishda davom etdi. Qariya sokin ovoz bilan, "Umidingni hech qachon yo'qotma. Menimcha duo qilsang yaxshi bo'ladi", dedi. Bola quvonch bilan, "Duo qilsam kaptogim qaytib keladimi?" deb so'radi. "Agar Alloh istasa qaytib keladi. Agar qaytib kelmasa ham duolaringni savobi senga yetadi." Bola qariyaning gaplari haqida ozgina o'ylab, orqasidan buvasidan o'rganilgan duolarni o'qiy boshladi. Keyin kaptogi qaytib kelishi uchun Allohdan yordam so'radi. Lekin bu uning dardiga darmon bo'lmadi. U kaptogni olish uchun uzoq vaqt harakat qilgan. Hatto bayramda olgan pullarini ham kaptog uchun asrab qo'ygan edi. Hozir kaptog qaytib kelishiga yagona imkoniyat shamolning yo'nalishini o'zgartirish edi, lekin dengiz katta, kaptog esa kichik. Kechga yaqin havo o'zgardi. Quyosh botish arafasida baliqchilar dengizdan qayta boshladi. Uyga kaptogsiz ketishni istamagan bola qariya bilan birga o'tirib baliqchilarni kutdi. Qariya baliqni har doim bir baliqchidan xarid qilardi. Ko'z bilan o'sha baliqchini izlab topgan qariya, "Ovingiz barordan kelgan bo'lsa kerak, inshaalloh", dedi. Baliqchi yonidagi qutiga ishora qilib, "Bu safar baliq oz", dedi. "Duo qilmadingizmi?" deb gapga aralashdi bola. "Umidingizni aslo yo'qotmang." Baliqchi bolaning boshidan silab, "Duo qilsam baliq tutamanmi? Tuta olmasangiz ham duolaringizni savobi sizga yetadi. Men hozirgina o'rgandim buni", dedi. Baliqchi bu gapni birinchi marta eshitayotgan edi. "Men ham endi o'rgandim. Buni menga kichkina o'qituvchi o'rgatdi", dedi baliqchi. Bu gaplarni eshitib bola juda quvondi. Kaptog uning esidan ham chiqib ketgan edi. Baliqchi kemasiga qaytib chiqdi va qo'liga bir kaptog oldi. Uni bolaga uzatib, "O'qituvchilar haqqini ado etish qiyin. Bu kaptogni dengizdan topib oldim", dedi. Bola xuddi tush ko'rayotgandek edi. Kutilmagan narsalar bo'layotgan tush. Atrofga qaradi. Hammasi haqiqiy. Baliqchi ham, kema ham, qariya ham kaptog qo'lida. Uni qattiq quchoqlab, "Mendan ruxsatsiz uzoqqa ketish yo'q", dedi. "Duo qilmaganimda nima bo'lardi?" dedi ko'zlarida yosh bilan. Xulosa shuki, duo orzularimizni bir zumda amalga oshirib qo'yishi shart emas, lekin u inson qalbini taskin qiladi, umidini uyg'otadi va hayotga ma'no beradi. Duo qilgan kishi orzusiga yetishi yoki yetmasligidan qat'iy nazar qalbida sabr va umid topadi. Shuning uchun duo Allohga bog'lanishning, umidni yo'qotmaslikning va hayotdagi har bir hodisadan yaxshilik izlashning kalitidir. Agar mavzuyimiz qiziqarli bo'lgan bo'lsa va ushbu mavzuning keyingi qismi chiqishini xohlasangiz, izohga ikkinchi qismi deb o'z fikringizni yozib qoldiring. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosing. Keyingi videolarimiz chiqqanda birinchilardan bo'lib tomosha qilish uchun qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Bu mavzuga qiziqadigan tanishlaringizga ham yuborib qo'ying. Sizlar bilan Saidulloh status kanali bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.